Yunusobod tumani qo'shimcha ta'lim majmuasi tavsiya etgan. Zarina ijro etadigan qo'shiqning nomi Nasiba. Nizomdinova Zarina. Nizomdinova Zarina. Birinchi o'rin sovrindori Zarinaxon Nizomdinova. Zarinaxonga sovg'alar. Va guldiroz davomli qarshaylar Zarinaxon. Bitta salom bering o'rtaga chiqib. Bitta salom bering. Nasibaxon, Zarina. Iltimos. Chiqib, ha? Ildoim mana shunaqa olqishlar umringni oxirigacha bo'lsin. Rahmat qizim, opash qizim, shirin qizim, rahmat.